Bıza bıza ya'ni ish kunlarini qo'yib olishni ko'ramiz buning uchun biza eng birinchi qilayotgan ishimiz operatsiyaga kiramiz bu yerdan biza справочник deganiga kiramiz справочник spravочникka kiramiz справочникka kiramiz сpraвочникka kirganimizdan ekramız. so'ng график работа ish kunlarini kiritishimiz uchun grафик работаni tanlaymiz endi grafik раbotы chiqdi ustiga ikki marta sichqonchani bosamiz bosganimizdan so'ng biza hozircha işte uchta nuqtachani bosgan holda bu yerdan biza ya'ni ish kunlarini qo'yib olamiz nechi kunlik ish kunidagiligini olti kunlik ish kunini tanlaymiz va mana bu joyga kelamizda biza ya'ni ish soatlarini kiritib o'tamiz biza ish soatini kiritib o'tganimizda haftasiga qirq soatdan oshib ketmasligi kerak buning uchun biza e, bu yerga yetti soatyetti e, beshinchi kunga esa besh soat qo'yamiz e, shanba kunga esa besh soat qo'yamiz keyin biza soatlarni qo'yib bo'lganimizdan so'ng mana ko'rsalaringiz o'zi qirq soat bo'ldi bu точно qirq soat bo'ldi endi qilayotgan ishimiz bu yerda biz bunga kelamiz strelkachani bosamiz bosganimizdan so'ng mana bu nol ikkinchi oyda nol bir nol bir ya'ni yil boshidan qo'yib olamiz yigirma ikki bo'ldi keyin bunga kelamiz yana shu strelkani bosib kirgan holda mana bunga kelamiz o'ttiz bir yil kirib qarasak mana yanvar boshidan yanvar oxirigacha qo'yildi endi OK bosamiz OK bossik bu yerda to'liq ish kunlari hammasi qo'yildi hammasi qo'yildi mana dushanba seshanba chorshanba payshanba, juma va shanba dushanba kuniga 7 soat seshanba 7, hammasiga 7 soat 7 soatdan keldi va besh soat shanba kuniga biza 5 soat kiritib o'tgandik mana 5 soat bu yerga chiqdi endi bu yerda hammasini kiritib bo'ldik keyingi darslarimizda bayram kunlarini kiritishni ko'rib o'tamiz e'tiborlaringiz uchun rahmat keyingi darslarda ko'rishguncha